Dasturimiz hamkori Hello Kids mahsulotlari. Uni yaxshi ko'rishim nimadan aytaymi? Hello Kids farzandlarimiz quvonchi. Hello Kids bolajonlarimizni bilimga chorlashning ajoyib uslubi. Shirinlikka ismi, o'yinchoq o'ynamoqchimisiz? Unda keling, avval mana shu jurnalni o'qiymiz. Bolajonim deyish uchun ajoyib qo'llanma. Hello Kids'ni ochsangiz ichida ajoyib shirinliklar to'plami, turli xil o'yinchoqlar hamda bolajonlar uchun qiziqarli va foydali jurnal chiqadi. Narx ham xalqchil, ko'zga yoqimli ishlangan. Hoziroq bolajonlaringizga Hello Kids sovg'alar to'plamini olib bering. Qolgan ma'lumotlarni pastda qoldiraman. Assalomu alaykum, qadrli futbol xosmatlari, salomatmisizlar. Bugun ajoyib o'yinlar bor. Ajoyib o'yinlar bizni kutib turibdi. Real Madrid Anfieldda Liverpool jamoasi mehmoni bo'ladi. Shuningdek, Napoli jamoasi Eintracht uyiga yo'l oladi. Germaniya Bundesligasi o'rta miyonasi bugungi kunda furor ko'tarayotgan Napoli jamoasini qabul qiladi. Zo'r uchrashuvlar kutib turibdi bizni. Kecha bitta o'yin bo'lib o'tdi. Ana shu o'yin haqida ozgina gapiraman. Futbol Plus dasturida Bobur Akmalovga shu gapni aytgan edim. Hali hamma tanqid qilyapti sizni jamoangizni, o'zingiz tanqid qilmasangiz ham bo'ladi degandik. Dastur tugadi, qaytdik va soat 1:00 da boshlangan uchrashuv soat 3:00 da poyoniga yetgan bahs yana jamoaning mag'lubiyati bilan tugadi. Getafe bu safar Valensiyani mag'lub etdi. Va bitta narsaga e'tibor qaratdim. Bu yerda mayli endi g'alaba qozongani Getafe Bardalas hamda Valensiya o'rtasini bog'lab turadigan inson edi, lekin bugungi kunda Getafe'ning ustozi Kike Flores hisoblanadi. U bir paytlari Valensiya jamoasida o'ynagan. Valensiya jamoasida faoliyatini boshlagan, futbolchilik faoliyatini boshlagan va qiziq holatga duch kelyapman. Mayoral gol urdi, Real tarbiyalanuvchisi. Bugungi kunda Getafe jamoasida faoliyat yuritayotgan, Roma'da o'ynadi. Uni bilasiz, yaxshi jamoalarda o'ynagan va Getafe'da qo'nim topgan, Getafe darajasiga tushib qolgan futbolchi. Uchrashuvda so'nggi daqiqalarda gol urib, Valensiyaning navbatdagi mag'lubiyatini ta'minladi va ayni pallada 19-chi o'rinda juda yomon holatda ketyapti. Aslida Getafe hamda Valensiya jamoalari shu turnir jadvalida farqli edi. Getafe'da 19 ochko edi o'yindan oldin, Valensiya'da 20 ochko edi. Getafe 22 ochko bilan yuqoriga ko'tarildi, ya'ni qora hududdan tepaga chiqib ketdi. Valensiya esa borgan sari muxlislarni xafa qilyapti, tushunarsiz holat. Bilmadim, Evertonga o'xshab turib, qutqaruvchi murabbiy olib kelish kerak shekilli. Qutqaruvchi murabbiy Ispaniyada kim bo'lishi mumkin? Yozing fikrlaringiz, juda ham qiziq. Endi Kike Flores haqida gapirmoqchiman. Kike Flores 1984-yili futbolchilik faoliyatini aynan mana shu klubda boshlagan. Haqiqiy karyerasini undan oldin yo'q bo'lib ketgan Galactico Pegasa degan jamoada o'ynagan. 10-yil tarqatib yuborilgan klub, pastki divizionlardan birida, uning akademiyasidan chiqqan. Keyinchalik Real Madridda ham o'ynagan ushbu futbolchi Kike Flores terma jamoada o'ynagan. Qizig'i, Valensiyada faoliyatini boshlab turib, 2-chi yilida ligadan tushib ketgan. Ya'ni premieradan tushib ketgan va tushib ketgandan so'ng o'sha jamoada oxirgacha, ya'ni chiqqunicha o'ynagan va ketarida jamoa 7-chi o'rinni qo'lga kiritib ketgan. Hozir o'ylashimcha, Kike Flores murabbiylik sohasida ham 2-chi yilida Valensiyani ligadan tushirib yuborishga harakat qilyapti. Chunki juda yomon, ahvoli juda yomon. Balkim Kike Floresni olib kelar. Pastki divizionga tushib ketgan taqdirda ham qutqaruvchi vazifasidan Kike Flores jamoani olib chiqar, kim biladi deysiz. Dushanba oqshomida shu uchrashuv bo'lib o'tdi. Endi seshanba oqshomi bizni Chempionlar Ligasining gimni bilan boshlab beradi. Tunda bo'lib o'tadi. Anfieldagi uchrashuvni hamkasbim Davron Fayziyev sharhlab boradi. Napoli Eintracht jamoalari o'rtasidagi uchrashuvni Orif Tolipov sharhlaydi. Ertaga ham o'yinlar bor, ertaga ham ikkita uchrashuv bor. Bugungi uchrashuvlarning vazni baland albatta. Napolining o'yinini ko'rish bir boshqacha. Shu bilan birgalikda Real Liverpool bu klassika. Chempionlar Ligasining klassikasi. Chunki Liverpool hamda Real muntazam ushbu kubokning g'olibi bo'lib kelishgan, finallarga chiqishgan, o'zaro oxirgi payt juda ko'p uchrashishdi. Play-offning boshqa bosqichida finalda 2 marta uchrashishdi. Ikkalasida ham Real g'alaba qozongan bo'lsa ham, baribir klassika deb atashga haqqimiz bor. Napoli Eintracht esa vaziyat boshqacharoq. Endi hozir hamma Napoli juda katta hisobda yutadi deyapti, lekin men unday demagan bo'lardim. Napoli hozir kurar ushlagan. Italiya seriyasida yondirib tashlayapti. 15 ochkolik farq bilan oldinda boryapti.
zor. Gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Birgina mag'lubiyat, 19 uchrashuvdan 18tasi g'alaba qozongan. Chempionlikka tayyor bo'lib turibdi. Futbolchilarning kayfiyati zo'r. Xvicha hamda Asimxen umuman kosmos bo'lib ketgan. Hammasi zo'r. Gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Lekin raqib bir g'alati asabni o'ynaydigan darajada futbol ko'rsatgan Eintracht do'stlar. Eintracht qanaqa jamoa? Eintracht Bavariya bilan zo'r o'ynaydigan, Freiburg bilan zo'r o'ynaydigan, to'plar bilan yaxshi o'yin ko'rsata oladigan, o'tgan yili Barselonani mag'lub etgan va mag'lub etganda ham hali qarshi hujumlarga tayanib turib yutib ketgan klub hisoblanadi. Shuning uchun Eintrachtdan har narsa kutish mumkin. Yutqazib ham qo'yish mumkin, yirik hisobda bo'lishi mumkin. Napoli kurash ustida dastlabki daqiqalarda gol urib turib keyin Eintrachtga maydonning ham farqi yo'q. Ya'ni uyida yaxshi o'ynaydi, mehmonda unchalik emas yoki mehmonda bir narsa qilishi mumkin. Yo'q. Kayfiyat bir o'ynagiz kelsa va muhimi kuchli jamoalarga qarshi hujumga tayanib turib ikkinchi jamoa bo'lib zo'r o'yin ko'rsatdi. Shuning uchun Napoli juda oldinga chiqib ketmasa kerak. Napoli hali qo'rqituv bilan boshlamasa kerak deb o'ylayapman. Luciano Spalletti buni o'rgangan. Buning ustiga Bundesliga hamda Italiya seriyasi o'rtasidagi tafovut bor baribir. Bundesliga jamoalari ancha kuchli do'stlar. Borussiyaning Chelsea'ni yutganligini ko'rdingiz. Bavariya PSG'ni nima qilib tashlaganini kuzatdik endi. Bari o'sha milliy chempionatning jamoalari. Eintracht ham 6-o'rinda borayotgan bo'lsa-da, o'sha milliy chempionat jamoasi hisoblanadi. Union Berlin misol uchun no name misol. Ajax bilan 0-0 o'ynadi-da. Ajax'ning birorta aniq zarbasi bo'lmadi. Shunaqa bir o'yinni qo'li sushi dedi-yu, o'ldirib tashladi. O'ldirish bo'yicha Eintracht ham mutaxassis hisoblanadi. Ko'ramiz, balkim bu uchrashuvda Eintracht bizga kutilmagan hodisani taqdim etsa ham ajablanmayman. Lekin Liverpool Realda vaziyat sal boshqacharoq. Liverpool ham o'ziga kelib oldi. To'g'ri, kamchilik ko'p, bisyor. Ming Newcastle ustidan qozonilgan g'alaba bo'lsa ham, jamoa ba'zi joylarda xaos ko'chirayapti. Himoyada yo'l qo'yayotgan xatolari bor. Ichkaridan zarbalar yo'llashga imkon beryapti raqiblarga. 7ta zarba yo'llashdi. Bu juda yomon. Ayniqsa Real bilan bo'ladigan o'yinlarda yomon. Realning ham formasi yaxshi emas deymiz, lekin Real kubok o'yinlarida, ayniqsa Chempionlar Ligasida mutlaq boshqa darajaga chiqadi. Va buning ustiga oxirgi turda Asasuna bilan bo'lgan o'yinda Chempionlar Ligasida o'ynash kerak bo'lgan futbolchilarga dam berildi. Ular xordiq chiqarib olishdi va tanish raqibga qarshi chiqib kelishadi. Bu yerda umumiy olganda favorit Real, ozgina favorit Real. Lekin Anfield'da men 50-50 degan bo'lardimki, favoritlik maqomini Real'ga berib yubormayman. Chunki mana shu yoqa yomon holatda ham Liverpool inqiroz holatida ham Anfield'da yaxshi o'yinlarni ko'p o'tkazdi. Ya'ni Anfield'da bor yo'q bitta uchrashuvda Leeds'ga yutqazib qo'ydi. Manchester City'ni mag'lub etdi, Chelsea bilan 0-0 o'ynadi. Napoli'ni yutdi baribir. Mayli keraksiz u deyishingiz mumkin, lekin yutdi. Neapol bilan birinchi uchrashuv narigi tomondagi kashmar, inqiroz bu boshqa masala. Lekin faqat Anfield gapiriladigan bo'lsa, Anfieldning bir qanaqadir jozibasi bor. Bir o'zidan taratadigan nedir tarovati borki, Liverpool futbolchilari klassni ko'rsatib berishadi. O'zlaridan yuqoriroq darajaga chiqa olishadi. Shuni kutyapti ko'pchilik. Umumiy olganda ikkinchi uchrashuvni qo'shganimizda, 180 daqiqani olganimizda albatta Real hozirgi holati bilan ham Liverpoolning inqirozi oldida sal ustunroq dedi. Nazdimda. Sizning fikringiz boshqacha bo'lishi mumkin. Endi muxlis, Liverpool muxlisi Liverpoolni yaxshi deydi. Real muxlisi Real yondiradi deydi. Adekvat. Umumiy, mana shu ikkita jamoaning oxirgi holatdan kelib chiqadigan bo'lsak, ikkalasi ham juda bir pik formada emas, lekin Real piklashyapti. Liverpool qaytyapti. Juda ko'p futbolchilar qaytadi va Van Dijk qaytgandan keyin himoya, markaz himoyasi hamda darvozabon Alisson Becker o'rtasidagi ximiya paydo bo'ldi. Oldingi videolarimizda aytganmiz. Ularning o'rtasidagi ximiya paydo bo'lsa, qanotda Trent Alexander-Arnold Trentga chiqishni boshlaydi. Odamga o'xshab o'ynashni boshladi. Oxirgi uchrashuvda zo'r o'ynadi. Newcastle bilan uchrashuvda uning paslari bilan qanday xavfli vaziyatlar vujudga kelganini ko'rdik. Nunes afsuski jarohati borligi uchun o'yinni o'tkazib yuboradi deyishyapti. Nunes endi sport formasiga kirgan edi, gol urgan edi shuncha zarbadan. Lekin Gakpo bor, Gakpo gol urdi, ikkita uchrashuvda ikkita gol. Ana shunaqa pallada ikkalasi hali 100% pik darajasiga chiqib olmagan holida bir-biri bilan uchrashayotgani albatta yoqimsiz. Yoqmayapti.
bu jamoalar keyingi bosqichlarda uchrashishga arzirdi. Chunki yo Liverpool yo Real qolib ketadi hozir. Chempionlar ligasi favoritlaridan bittasi bu bosqichda yo'q bo'ladi. PSG bilan Bavariyadan shunaqa holatda, endi to'g'risi aytish kerak. Bu tomonda Brugge bilan Benfica o'ynab tursa-da, Inter bilan Porto o'ynab tursa-da, xullas mana shu juftliklarning oldida nimchorak finalda ikki juftlikdan bitta futbol zo'r top klub chiqib ketishi albatta yoqimsiz holat. Albatta yoqimsiz holat. Misol Manchester United bilan Barselonani aytib o'tdik. Bunisi zo'r. Bunisi zo'rligining sababi ular pik holatda, ular zo'r holatda. Ular keyinchalik uchrashsa ham bir bittasi ketadi-ku. Ketsa, hozir ketsin mayli bittasi, lekin bizga ajoyib shou taqdim etgan holda ketishadi. Shunisi bor-da, farqli uchrashuvlar holati farqli. Ko'ramiz azizlar, kuzatamiz azizlar va tabiiyki ana shundan keyin siz uchun bitta video taqdim etiladi. Hozircha xayr, qisqaroq bo'ldi, ko'rishguncha. Dasturimiz hamkori Hello Kids mahsulotlari. Uni yaxshi ko'rishim nimadan aytaymi? Hello Kids farzandlarimiz quvonchi. Hello Kids bolajonlarimizni bilimga chorlashning ajoyib uslubi. Shirinlikka ismi, o'yinchoq o'ynamoqchimisiz? Unda keling, avval mana shu jurnalni o'qiymiz, bolajonim deyish uchun ajoyib qo'llanma. Hello Kids'ni ochsangiz ichidan ajoyib shirinliklar to'plami, turli xil o'yinchoqlar hamda bolajonlar uchun qiziqarli va foydali jurnal chiqadi. Narxi ham xalqchil, ko'zga yoqimli ishlangan. Hoziroq bolajonlaringizga Hello Kids sovg'alar to'plamini olib bering. Qolgan ma'lumotlarni pastda qoldiraman.